Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd sanalar, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat ve selamlar yollagan halde siz azizler bilen dinimizni o'rganish, imonimizni ziyoda qilish ve ahiretimizni obod qilish maqsadida uyushtirayotgan suhbat turkumlarimizni Allah'ın fazli merhameti ve madadi bilen devam ettiramiz. Qiyomat kuni najot topish sabablaridan yana biri yaxshi do'st tanlash. Çünkü dost, şerik, hamroh o'ziga tortib ketadi. As-sohibu sahib deydi arablar. Çünkü dost, şerik bu sohib, hamroh o'ziga tortib ketadi. Ta'sirlanmay iloji yo'q. Kim yaxshi solih insonlar bilan hamroh bo'lsa, o'shalarni do'sti, ular yurgan yo'lda yuradi, natijada o'sha solih kishilar qatori ham inshaalloh najot topadi. Yomonlar bilan ulfat bo'lsa, ham tavolik qilsa ularga qo'shilib halok bo'lib ketadi. Qiyomat kuni najot topishga sabab bo'luvchi bu ishi ahamiyatini bilmoqchi bo'lsangiz, Alloh taolo Qur'onda zikr qilgan eng katta nadomat haqida bir o'ylab ko'ring. Bu nadomat yomon ulfatlarni do'st tutgan kishilarning barmoqlarini tishlab afsus nadomat chekishlaridir. Qiyomat kuni esa ming nadomat chekilsa ham foydasi bo'lmaydi. Keyingi nadomat o'zingi dushman deydi. U kunda bu zolim barmoqlarini tishlab nadomatlar qilib, "Eh qaniydi, men ham payg'ambar bilan bir yo'lni tutganimda edi, o'lim bo'lsin menga, qaniydi men falonchini do'st tutmaganimda edi, aniqki menga eslatma, Qur'on kelganidan so'ng o'sha falonchi meni yo'ldan ozdirdi" deydi. Dunyoda yaxshi kishilar bilan do'st bo'lmaganiga, yomonlar bilan birga bo'lganiga nadomat bilan barmoqni tishlaydi. Lekin endi kech. Bu chekkan nadomatini qiymati yo'q, foydasiz. Ertaroq ko'z ochish kerak edi. Shuning uchun kim o'ziga najotni ravo ko'rsa, yaxshilarga yondossa, solihlarga hamroh bo'lsa, yomonlardan esa uzoq yursin, hamsuhbat bo'lmasin. Yomonlar bilan yurish dunyoda ham, oxiratda ham halokatga giriftor qiladi. Bunga misollar ko'p. Yomon odamlar bilan bir davrada bo'lish albatta salbiy ta'sirini o'tkazadi. Ali roziyallohu anhuning qotilini maqtab she'r etgan xavorijlardan biri Imron ibn Xittob hayotiga bir nazar soladigan bo'lsak, aytishlarchi bu Imron ibn Xittob boshida bu Imron ibn Xittob ahli sunna va jamoa yo'lida bo'lgan. Amaksining go'zal bir qizi bo'lgan ekan. Lekin bu qiz xavorijlar fikrida bo'lgan. Imron o'zim tarbiyalab olaman, o'zim to'g'ri yo'lga solaman. Shu qizga uylanadi. Ammo u qiz Imronni xavorijlar yo'liga solib qo'yadi. Oqibatda Ali roziyallohu anhuni o'ldirgan qotilni maqtashgacha boradi. Demak, xotin ham suhbatdosh sanaladi. Xotinlarni ayrimlari yaxshi suhbatdosh bo'lsa, ayrimlari yomon suhbatdosh bo'ladi. Yomon ulfat sizga baxtqarolik olib keladi. Yomon ulfatlar Abu Tolibni kofir holida jon berishga sabab bo'lgan. Nabi sallallohu alayhi vasallam o'lim to'shagida yotgan amakilari Abu Tolib huzuriga borib, "Ey amaki, la ilaha illalloh deb eting. Shu bir so'zni erta qiyomatda Alloh huzurida foydangizga dalil qilib keltirardim. La ilaha illalloh deb eting." deganlarda ham o'sha yerda Abu Jahl ibn Hisham, Umayya ibn Xalaf, boshqa Abu Tolibni yomon ulfatlari ham o'tirgan bo'lgan. Abu Tolib yomon ulfatlari ham o'tirgan bo'lgan ular, "Ey Abu Tolib, Abdul Muttolibni dinidan voz kechasanmi?" deb turishadi. Natijada Abu Tolibni oxiriga aytgan so'zi, "Men Abdul Muttolibni dinidaman" bo'ladi. Oxiri nima bilan yakunlandi? Kofir holida jon berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Abu Tolib do'zoxda tubug'igacha olovga botgan holda bo'ladi. Bundan uning miyasi qaynaydi" deganlar. Qachongacha bu holat bo'ladi? Abadul abad, mangu, hamisha do'zoxda bo'ladi endi. Nega? Sababi o'sha suhbatda Abu Jahl, Utba ibn Rabi'a, Umayya ibn Xalaf kabi yomon hamrohlar bo'lganidir. Yomon odamlarga hamroh bo'lishdan o'ta ehtiyot bo'lish kerak. Yomon odamlar sizga harom va buzuq ishlarni chiroyli qilib ko'rsatadi. Keyin ularga o'sha yomon ishlarga buzuvchiligi siz ham botishingizni, siz ham qo'l urishingizni istashadi. Alloh taolo aytadi, "Alloh tavbalaringizni qabul qilishni istaydi.
Allah tavbalarını kabul qilishni istaydi. Ama hoyi havasga berilgan kimseler ise haq yo'ldan butunlay og'ib ketishingizni istaydilar. Usmon roziyallohu anhu aytadi, zinokar ayol barcha ayollar zino qilsa edi deb orzu qiladi. Sabab bir o'zi tavqilanatga qolishni istamaydi. O'g'irlik qilib qo'li kesilgan odam qolgan odamlar ham o'g'irlik qilsa edi deb orzu qiladi. Buni tasdiqini Alloh taolaning ushbu so'zida topasiz. Hoyo havasga berilgan kimsalar esa haq yo'ldan butunlay og'ib ketishingiz dedilar. Bu so'zlar qanchalik rostligini bilmoqchi bo'lsangiz, qamoqxonalarga borib, o'sha qamoqda yotgan mahbuslardan bir so'rab ko'ring. Bittasi 20 yilga, boshqasi 15 yil, 10 yil. Ya'ni ko'p oz muddatlarga qamalganlardan bir so'ring. Sizni qamoqqa kirishingizga nima sabab bo'ldi deb so'rab ko'ring. Ko'pchiligi meni to'g'ri yo'ldan ozdirgan bir yomon do'stim kasofatidan shu ko'rgiliklar boshimga tushib turibdi deydi. Ulfatlarini ko'rsatdi. Ular o'z hamrohlarini odam o'ldirishga undagan, giyohvand moddalarni sotishga boshlagan yoki o'g'irlik qilishga o'rgatgan, qamoqqa kirishga olib borgan bunaqa yomon ishlarni qilishida aslida yomon do'stlari sabab bo'lganligini ko'rsatdi. Yomon do'stim sabab mana shunaqa bo'lib qoldi deydi. To'g'ri, mahbuslar orasida qamoqda nohaq o'tirgan mazlumlar ham bor. Ular bundan mustasno. Biroq ko'pchilik jinoyatchilarni qamoqqa kirishi sabablarini qarasangiz, ularni yomon do'stlari, ulfatlari bo'ladi. Ular shu ulfatdoshlarini shunday yomon ko'yga solishgan, mana shunday jinoyatga yetaklagan. Shunday ekan, yomon insonlar bilan do'st bo'lishdan ehtiyot bo'lish kerak. Ular bilan birga o'tirmaslik kerak, ular bilan bordi keldi qilmaslik kerak. Chunki yomon ulfatlar, yomon sheriklar, yomon hamrohlar sizga hamisha ziyon yetkazadi. Ularni oldidan ketsangiz sizni g'ibat qiladi. Sizni qanaqa o'marishni o'ylaydi. Xotiningiz, qizingizni yo'ldan urish paydan bo'ladi. Yomon odamlar bilan do'st bo'lishdan ehtiyot bo'ling. Johil odamlar bilan birga bo'lmang. Qo'l telefoningizni ham bir tekshirib ko'ring. Telefonda yozilgan ismlarga birma-bir qarab chiqing, nazar soling. Qiyomat kuni do'st bo'lganingizga achinadigan, u kunda sizga do'st bo'lishni istamagan biron kimsani nomini ko'rsangiz, telefondan o'chirib tashlang o'shani. Telefoningizni yomon odamlar raqamidan tozalab tashlang. Yuradigan yo'lingizni birga o'sha davralaringizni, atrofingizni yomon odamlardan tozalang. Imkon qadar yomonlardan tozalang. Albatta, Alloh saqlagan kishigina gunohlardan, yomonliklardan omonda qoladi, lekin shunga harakat qilish kerak inson. Boshliqlar ham mana xalqqa mas'ul odamlar atrofingizga yomon odamlarni emas, balki yaxshilarni jamlashga harakat qiling. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, Alloh taolo biron payg'ambar yuborgan yo biron xalifa qo'ygan bo'lsa, albatta uni ikkita maslahatchisi bo'ladi. Ikkita maslahatchisi bo'lgan. Yaxshilikka undaydigan, rag'batlantiradigan maslahatchi, yomonlikka boshlaydigan, undaydigan maslahatchi. Alloh taolodan bizlarga solih maslahatchilar, yaxshi suhbatlashlar nasib etishini, yomon do'stdan, yomon hamrohdan panoh berishini so'rab qolamiz. Yomon suhbatdosh nafaqat oxiratda, shu dunyoda ham yomonligi tegishi, shu yomonlarga yaqin yurmasligini, shu dunyoda ham najot topishiga, qutulib qolishiga bir misol bor. Yomonlardan uzoq yursangiz, oxiratda najot topar ekansiz. Mana najot, qiyomat kuni najot topadigan sabablardan biri shu yomon do'stlardan, yomon ulfatlardan uzoq bo'lish. Yaxshi do'st orttirishida bu nafaqat oxiratda, shu dunyoda ham shu narsa bor. Yoshligimizda bilamiz, 5-6 ta ulfatlar ko'chaga chiqib ketayotganda o'sha ulfatlardan birini onasi, "Voy bolam, borma, shular bu o'rtoqlaring menga yoqmayapti. Shular bilan birga yurma, shularga bilan birga hozir borma" deb Xudoyni zori qilib deydi, o'g'lini amalla olib qoladi. "Bolamga qo'y, shular bilan yurmagin, shu turqi yoqmayapti shu bolalarni menga" deb hali yomon ulfatlardan olib qoladi. Hali o'g'il o'zi xolab tursa ham mayli, endi shu onasini aytganini qilib qoladi, bormaydi. Haligi 5-6 ta ulfatlar borib, buzuvchilik qilib bir qizni zo'rlab qo'yishadi. Natijada shu 5-6 ta yigitlar hammasi 8 yil, 10 yilga qamalib ketdi. Bu onasini aytganini qilib, "Men bu yomon ulfatlarga qo'shilmagan bola qamalmay qoldi." To hali yomon ulfatlar chiqquncha bu uylarni bola chaqali ham bo'lib ketdi. Bularni qanchasi qamoqda haligi ahvolda bo'lib chiqdi mana. Yomonlarga qo'shilmaslik shu dunyoda ham
foydası bor shu dunyoda ham najot bo'ladi, qutulib qolishga sabab bo'ladi. Endi bizning davrimizga kelib, ilgari uchramagan, o'tgan zamonlarda bo'lmagan hamrohlar, ulfatlar, hamnishlar paydo bo'lib qoldi. Bular bilan birga bo'lgan ko'pgina kishilar, xususan yoshlar halokatga yuz tutdi, nobud bo'lib ketdi. Qo'shtirnoq ichidagi bu do'st, bu ulfatlar kim bular? Bular telekanallar, ijtimoiy tarmoqlar, internet, telefon va hokazo halokatga yetaklovchi hamnishlar. Ko'pchilik odamlar, xususan yosh yigit-qizlar internetda soatlab o'tiradigan guldek umrlarini xazon qilib Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, WhatsApp, TikTok shunga o'xshagan bo'lar bo'lmas har xil narsalarda har xil gap-so'zlarni o'qish, musiqa eshitish, kliplar ko'rish bilan vaqtini o'tkazadigan bo'lib qoldi. U yerdagi narsalar, fahsh munkarlar hech shubhasiz aqidaga putur yetkazadi. Odob axloqni buzadi, o'zini domiga tortib ketadi. Shularga berilib qolgan ko'pgina kishilar, yoshlar va xotin-qizlar juvonmarg bo'lib ketdilar. O'ziga yaxshilik tilagan, najot topishni istaganlar bunday fitna-fasod va buzg'unchi qo'shnining ichidagi ulfat va do'stlardan hazir bo'lsin. Chunki bular odamni halokat sari yetaklaydi. Tavfiq yolg'iz Allohning qo'lida. Alloh yaxshilikka muvaffaq qilsin. Farzandlarga e'tibor beringlar. Qo'liga telefon, kompyuter olib, internetga ulab, ular nima qilayotgani bilan befarq qolmaylik. Oldin Alloh asrasi oldin gunohga borilardi. Mana hali yetganimizdek, hozirgina yetdik. Ulfatlar borib, bir qizni zo'rlab, qanchasi qamalib ketgan. Oldin gunohga borilardi. Hozir gunohi o'zi kirib kelyapti. Qo'limizdagi telefon, uyimizdagi bu televizorlar, har xil mana shu bo'lar bo'lmas narsalarni odamlarga tarqatib telekanallarda buzg'unchiliklarni targ'ib qilishlik, shuni ham bilib qo'yish kerak. Musulmonlarning o'rtasida buzg'unchilikni tarqatayotgan odamlarga ham alohida azoblar bor. Televideniyada ishlayotganlar har xil shunday bir odam uyaladigan, etishga ham odam uyaladigan narsalarni ko'rsatib qilib chiqaryapti bu. Allohdan qo'rqish kerak buni targ'ib qilishga, fahsh munkarni targ'ib qilishdan Allohdan qo'rqish kerak. Subhanakallohumma va bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka va atubu ilayk. Va sallallohu va sallam va baraka ala nabiyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.